Assalomu alaykum. Hozir siz bilan imzoni kompyuterga qanday o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib chiziqcha imzo nuqta soliq nuqta uz saytiga kiramiz. Saytga kirganimizdan so'ng ozgina pastroq tushadigan bo'lsak, bizda imzo tugmasi kelib chiqadi. Imzo tugmasini bosamiz. Bizdan operatsion tizimni tanlash so'raladi. Bunda biz birinchisini, ya'ni Windows'ni tanlaymiz. Agarda sizda boshqa operatsion tizim bo'ladigan bo'lsa, o'zingizga kerakli operatsion tizimni tanlaysiz. Yuklab olish knopkasini bosamiz va fayl yuklanishini kutamiz. Faylimiz yuklandi. Demak, uni arxivdan ochib olish uchun sichqonchani 2 marta bosamiz. Bizga parol kerak bo'ladi. Ekraningizda parol ko'rinadi. Hozir 202 32 32 parolni ko'rsatyapti. Parolni teramiz. Ushbu oynadan Dali tugmasini bosamiz. Установить tugmasini bosamiz. Завершить tugmasini bosamiz. Endi esa panel bo'limidan imzoni ishga tushirib olamiz. Sichqonchani o'ng tarafini bosamiz va Открыть tugmasini bosamiz. Agarda bizda ushbu oyna ochilgan bo'lsa, demak imzo to'g'ri o'rnatilgan. Imzo dasturi kompyuterimizga to'g'ri o'rnatilganiga ishonch hosil qilganimizdan keyin elektron kalitimizni C diskda saqlaganimiz maqsadga muvofiq va imzo dasturidan PFX faylni tanlab, iskat knopkasini bosib, C diskni tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Keyingi darsligimizda esa elektron imzo yordamida platformadan qanday qilib ariza qoldirish mumkinligini ko'rsatib o'tamiz.